Xo'p, assalomu alaykum Avto TV obunachilari, hurmatli vatandoshlar. Hafta kuniga yakshanba Namangan Hasanoboddamiz do'stlar. Damazda qotordamiz. Xudo xohlasa bu qismga chiroylab Damazdan обзор larni qilamiz. Video yoqsa video oldidan layklar bosib qo'yasizlar do'stlar. Kommentariyada o'z fikrini qoldirasizlar. Xo'p, aka yillar necha edi? Boqsam boshlaylik. Xo'p, do'stlar, 2007 mana rangda. Краска si bir qator aka yo Ya 5-10% bor. 5-10%. Motor ходовой заднемост lar yaxshimi? Ovoz yo'qmi? Xo'p, do'stlar, propanda ekan, buni yonilg'isi propan ekan. Balon holatlarini uzun zavod balonida o'rtacha holatda orqada тонировка lari bor do'stlar. Eshik qismlari mana uzun zavod обшивка larda ekan do'stlar. Leyloni, чехол, qo'li barlari bor, стойка qismlarini shuni nima qilib qo'ygan, izolyatsiya qilib. Tomon sal ochilmas ekan uni. Holat olasizlar agar kelishib qolinsa. Orqadan ko'rinishlar do'stlar. Astag'firulloh. Aka, номери генеральный chiqadimi? General chiqadi. Xo'p, do'stlar, номери генеральный bor. Narxi nechi pul? Narxi 3000 o'tib beramiz. Xo'p, 1000 puli borga variant qilamizmi aka? Yo'q, variant qilamiz, narx qo'yamiz. Aka, sizda dehqonchilikmi? Ha, dehqonchilik. Qay mashinasi bu? To'raqo'rg'on Yesinlik. To'raqo'rg'on Yesin. Xo'p, do'stlar, To'raqo'rg'onlik bo'lsa aloqa chiqarasizlar. Aka, telefon raqam 93lik 93lik 054 054 1187. 1187. Aka, sog' bo'ling. Salomat bo'lsin. Xo'p, aka, rahmat. Xo'p, tog'a qo'yalimi? Tog'a qo'yalimi? Boshini o'tdik. Assalomu alaykum. Yillar necha? 2004. Xo'p, 2004 краска si bir qatormi endi? Yo'q, shu ko'chgan yillar краска bo'lgan xolos. Hozir bir minut. Xo'p, do'stlar, mana ekan bir qator. Mashina ko'rishni qoldi. Yili 2004 ko'chgan yerlari краска bo'lgan ekan. Damas bir holati yaxshi mana. Endi faralar ham tiniq holatda, balon holatlari o'rtacha ekan, do'stlar, mana. Orqada тонировка lari bor. Motor ходовой tog'a yaxshimi? Hammasi yo'q. O ish qismidan обшивка qilib qo'yilgan ekan do'stlar. Задний мост da ovoz yo'qdir a? Mana. Mana telefon. Ye, uzr aka, uzr, ming bor uzr. Xo'p, orqada odam bor ekan. Tog'a, gazi bor a? Gazi bor. Benzin yuradimi, yuradimi? Benzin yuradi. Benzin ham yuradi. Narxini aytib qo'ying bitta. 2800. 2800 kam bor. U kami bor. Xo'p, tog'a, 1000 pul bor variant qilamizmi? Yaxshi odam bo'lsa qilsa qilaveradi. Telefon raqam 99 99 510 99 510 41 15. 41 15. Номери генерал chiqadi tog'a. Chiqaveradi, hamma narsa bo'laveradi. Xo'p, do'stlar, 1000 pul bor yaxshi odam bo'lsa, variant qilamiz. Mana orqadan ko'rinishlari do'stlar. Stoplari. Aloqa chiqarasizlar. Xo'p. Do'stlar, navbatdagi Damasimiz yili 2011. Oppoq rangda ekan, Damas 2 desa ham bo'laveradi. Xo'p, краска nechi foiz aka? Motorda deb endi barter bo'lgan bizga ham. Sizlarga barter urib kelgan tirikchilikka. Motor qilganmiz, motor, yangi motor. Yangi motor qilingan. Motor qilingan. Ходовой задний мост коробка lari yaxshimi aka? Ovoz yo'qmi? Bor ozgina. Задний мост da ovoz bor a? Xo'p, do'stlar, задний мост ozgina ovoz bor ekan. Краска siga endi etib ko'chganligi qilingan ekan do'stlar. Buning holatlari o'rtacha, orqada тонировка lari bor. Bismillahir rohmanir rohim mana aka. Ish qismlari ham zavod o'zi обшивка larda ekan. Leloni qilib qo'ygan чехол lari bor ekan. Akalar 409 ming ekan пробег i endi стойка qismlarini ham o'rab qo'ygan ekan обшивка. Aka benzinga ham yuradilarmi? Benzin gaz xudo xohlasa yuradi, a? Narxi nechi pul buni? 3,5 ming. 3500 kami bor, narx sanaganga arzonroq qilib berasiz, a? Генеральный bo'ladimi aka? Bo'ladi. Xo'p, 1000 puli borga variant qilamizmi aka? Yo'q, 2000. 2000 puli borga. Qancha muddatga berasiz? 3-4 oyga kelishadi. 3-4 oyga. 2000 puli borga. Telefon raqam 99lik 99lik 304 304 03 34. 03 34 a? Aka rahmat. Xo'p, endi yili 2013 30% yaqin краска si bor ekan. Пробег i qancha dedik? 384 ming. 384 ming пробег da ekan. Удар kalta yo'q, xudo xohlasa aka. Xo'p, oldim, oldim. Xo'p, balon holatlari do'stlar, yangi balon, lekin zavod o'zida. Eski balon, xo'p, zavod o'zi обшивка lari, cho'ntak qismlari, Лилоны poli, чехол barlari bor do'stlar, mana. Стойка qismlari ham yaxshi holatda ekan, tom qismida. Xo'p, пробег 385 ming пробег da do'stlar mana. Motor ходовой задний мост lari yaxshi aka. Xo'p, Zadimos ovoz povoz yo'qmi axir? Yo'q, do'qimiz yo'q. O do'stlar, mana eshik salonlari ham jayini qirilib chizdirib ketgan yeri yo'q lekin. Yilga nisbatan normalniy ekan. Orqasidan yoshlar bor. Deyolamiz, tekshirib olayotgan. Xudo xolasa, numeri general chiqadi. General inshaalloh chiqazib beramiz. Generalniyda ekan bo'ldi. O'shanda surov bor ekan. 2028 6-oygacha ekan bo'lgan. Surovi qolgan. Surov qolgan. Narxi nechi pul? Narxi aka 3450 ga siz obunachilaringizga. Xo'p, oxirgi narx 3450. Kelishsa sunnatga gaplashamiz. Xo'p, variant qilamiz, 1000 puli bor ekan. Yo'q, variant. 1000 1,5 ming qilib bersa. Bir oy 2 oyga so'rab ko'ramiz. Xo'p, yetim ham qolganiga 1-2 oyga yo'l qo'yib berasiz. Telefon raqam 93lik 93lik 156 156 40 12. 40 12. Do'stlar, aloqa chiqaringlar. Holat yaxshi ekan lekin yurish turishlariga garantiya javob deyishyapti. Yil 2013 30 yaqin kraskasi bor, qirilgan, chizilgan, tepilgan ekan. Holat. Numera general chiqadi do'stlar. Do'stlar, mana probeg ozidan yili yangisidan yili 2023 ekan. Kraskasi top-toza 15 ming probegda ekan do'stlar. Motor ходовойлari yaxshi bo'lsa kerak aka. Xo'p, balon holatlari, charm yumshoq balonda ekan. Balon holatlari yaxshi, normalniy ekan. Sizlarga 1.5 mingga. Xo'p do'stlar, eshik qismlari обшивка mana. Leloni, poli chuxollari bor. Stoki qismlari обшивка qilingan. Mana magnitofonlari. Probegi 15 ming xudo xolisa tog'a. Halol. Xo'p, bismillah. Gazi bormi yo benzindami? Gaz ham qo'yib qo'yilgan. Ha, gaz baloni bor a? Zapaska damkurat kulishlar bor ekan do'stlar, ichki salonda ekan. Numeriga tog'a generalni chiqadimi? Chiqadi. Xo'p, video registrator ishladimi? Qo'yib qo'ysin. Xo'p do'stlar, video registrator ishladi, numeri generalni bor. Mashina kraska top-toza, yili 2023. 10 puli qimmat bo'lsa kerak. Aka puli nechi pul dedik? 7 ming deyapti, olmos tushib beramiz agar. 7 ming kami bor. Xo'p, 3,5 ming pul bor, variant qilamizmi aka? Yo'q, faqat naqdga. Faqat naqd. Barter marter yo'q a? Variant. Telefon raqami aytib bering, hop. 97lik. 97lik 217 217 910. 49 10. Qay mashinasi bu? Kosonsoy, Isparon. Kosonsoy. Aka sog' bo'ling. Do'stlar, mana 2014 ishlab chiqarilgan malosh rangdagi Damas'imiz. Kraskasi nechi foiz aka? 30% yaqin kraska bor ekan. Mashina Xorazmniki. Aka Xorazmdan minib kelibdilar aka Namanganga. Xo'p. 13 balon qo'yib qo'yilibdi do'stlar. Balon holida yangi ekan mana. Jilt ekan balon holatlari. Motor hadoylari aka yaxshi, xudo xolasa. U zavod o'zi обшивkalarda do'stlar, mana cho'ntak qismlari. Poli tashlab chexol qilib qo'yibdilar. Stoki qismlarini ham обшивка qilingan, tom qismlarini ham. 2 probegi 204 mingmi? Xo'p do'stlar, 204 ming probeg ekan, probegi. Bismillah. Narxi nechi pul dedingiz aka? Narxini 40 million bo'lsa beramiz deyaptilar. Voha tomonda dollar aytilmas, so'm aytadi. Bizda vodiyda dollar aytadi. Xo'p, 40 million kami bormi yo bo'lishimi? Oxirgi narx. Xo'p do'stlar, oxirgi narx 40 million ekan. Variant qilamizmi Xorazmdan chiqib qolsa? Faqat narx. Telefon raqam 97lik 97lik 459 459 25 66. 25 66. Do'stlar, Xorazmliklar bo'lsa, mana aloqa chiqarsizlar. Xorazmlik akaniki. Kimdan bunisi? Qo'yaylikmi aka? Nomer aytaman, ma'lumot uchun aytib qo'yingchi, puli qancha, yili nechi? Xo'p, do'stlar, yili 2011 ekan, 4300 kami bor ekan. Kraskasi tozami aka? Kraskasi toza, probegichi? 260 ming probegda ekan. Xo'p, aka, balki xaridor ichi ko'rib turgandir. Nomer aytib qo'ying. 93lik 93lik 365 365 37 15 37 60. Xo'p, 2,5 mingga variant qilamizmi? Xo'p. Hurmatli obunachilar, navbatdagi damimiz Malosh rangda yili 2008. Probegi qancha? U 46 46 ming yurgan aka. 460 ming. 460 ming. 46 460 mi 46 mingmi? 46 ming yurgan deydi-yu. 460 ming. Yo'li qatlatgan. Xo'p, 460 ming probeg yili 2008 ekan. Kraskasi tozami aka? Kraskasi toza aka. Kraskasi toza deyishadi. 460 ming motor yaxshimi? Yopo, yomon. Korobka hamma yo'g'i joyida. Xo'p do'stlar, eshik qismi обшивка ni qilib qo'yilgan, leloni va чехол lar qilib qo'yilgan, стойка qismlari ham обшивка da, tom qismlari. Do'stlar, o'sha 469 ming ekan-da. 469 46 ming emas. Orqa tomonlari leloni salab чехол lar qilib orqa tomon qarang, стойка larni qirilmasligi uchun обшивка ni qilib. Aka, benzinga ham yuradimi bu? Benzinga yuradi. Xo'p, balon holatlari do'stlar yangi ekan orqada. Oldi ham yaxshimi? Xo'p, benzinga xudo xohlasa отказ qilmadi. Yo'q, yo'q, behijolat. Xo'p do'stlar, mana orqa tomonlarini ham шумка qilingan ekan mana ekan. Bular endi tirikchilik qilayotgan akalar. Bu шумка bo'lgan. Шумка bo'lmagan. Narxi nechi pul aka buni? Narxi aka 3,5 kami bor, ozgina o'tib beramiz. Xo'p do'stlar, 3,5 ming kami bor. Avtotiyuzdan chiqsani kami buni o'sha chiroyli qilib o'tib berasizlar. Chiziklarimiz nomidan o'tib beraveramiz. Xo'p, номер генеральный bormi? Номер ген. Gen bor. Bu variant qilamizmi? 1000 1,5 ming puli borga. Gaplashamiz unisini. Telefon qilsa. Xo'p, buni yili nechi? Bu 2005, 2022 ko'zib bosilgan. 2005 bir bo'lgan-da. Ha. 2022 kuzov bosgansizlar. Dokumenti yaxshimi? Dokumentiga javob hammasiga. Xo'p, номер генеральный chiqadi. Chiqma, ha, chiqib Tog'a, iltimos, shuni olinyapti. Генеральный qilib berilaveradi. O'shani kuzov краска si tozami? Ko'zibda endi aytib aytida bor. Motor ходовой qanaqa aka? Jim, javob uni. Задний мост ovoz yo'q, xudo Yo'q, xohlasa. Umuman yo'q. Xo'p, do'stlar, eshitding a? 2022 kuzov bosilgan ekan, 2005 bo'lgan ekan. Balon xonadagi zavod bo'ladi, lekin yangi ekan do'stlar. Mana eshik qismlari обшивка qilib qo'yilgan. Шумка bo'lgan eshigi. Шумка ekan mana eshigi. Salon qismlari mana, стойка lar. Чехол poli lelonlari bor ana do'stlar. Bismillahirrohmanirrohim. Salonlar do'stlar. Buni narxi qancha aka buni? Ha? Narxi Narxi 3000 gacha o'tib beramiz aka. 3000 kami bor. Benzinga yuradilar bu ham. Yuradi. Номер генеральный chiqadi, chiqaramiz a? Chiqaramiz, ha. Xo'p, do'stlar. Propani ham bor, xohlasa metanni qo'yib beraveraman. Propan metan dokumenti bo'lgan. Bo'lgan. Xohlagan gaz baloni qo'yib berasiz. Xohla bittasini tanlasa qo'yib beraveraman. Narxi nechi pul dedi? Esda chiqib qoldi. 3000 kami bor ozgina. 3000 kami bor. 1000 1,5 puli borga variant qilib berasiz. Avtotv uzdan chiqdim deganga aka. Sizni nomingizdan 50 dollar o'tib beraman. 3000 danmi? Yo'q, o'sha aytga kelishilgan Narxdan ham narximizdan 50 o'tib dollar. beraman siz Xo'p, подписчик lar. bo'ldi, tamom aka, gap yo'q. Buni yillari nechi aka? Buni ham qo'yaylikmi? Ha, buni ham 2012. 2012. 2012 yil. Xo'p, do'stlar, 2012-yildagi. Lazim oq rangda краска si nechi foiz aka buni? Краска si toza aka. Краска si tozami? Краска si toza. O motor ходовой qanaqa? Jim. Jim. Задний мост ida ovoz yo'q, xudo Yo'q, xohlasa. yo'q, behijolat. 13 balonlarni qo'yib qo'yishibdi do'stlar. Endi loy holati lekin yaxshi ekan xudo xohlasa. Xo'p, zavod o'zini обшивка larida turibdi do'stlar. Leloni sap qo'yilgan, чехол qilib qo'yilgan, barlari bor, стойка qismlari ham qirilgan, chizilgan yerlari yo'q ekan do'stlar mana. Nima deydi, aka, tarafini olib gapirishmas, lekin 319 ming пробег da ekan. Propanda aka. Propan benzin a? Ha, metan propan. Gibrid qilib qo'yibsiz aka. Narxi nechi pul buni aka? Qancha? 4000 kam bormi? 4000 kam ozgina. Xo'p, variant qilamizmi bunga? Variant qilaveramiz aka. 1,5 ming puli borga variant a? Yo'q, 2000 dan ko'proq. 2000. Aka, kelingchi, номер генеральный chiqadimi? Номер генеральный chiqadi aka. Xo'p, do'stlar, nomeriga uchalasidan ham gen bor ekan. Variant qilamiz, Ikkala kelishib bor. qolinsa, telefon raqamini olamiz, aloqa chiqarasizlar aka. Telefon raqam 93lik 93lik 395 395 34 34. 34 34. Shu nomer hammasiga ketaveradi. Hammasiga ketaveradi. Aka, sog' bo'ling. Xo'p aka. Avtotv uzdan chiqdim desa, yengilroq yengilroq aka bosib berasiz. Xo'p do'stlar, davom etamiz. Yili 2017 mana shu 529 Damasimiz Buxoro ekan. Краска si 5% deyapti egalari. Motor, ходовой qanaqa aka? Motor ходовой hamma yo'g'i yaxshi, xudo xohlasa. Задний мост larda ovoz yo'q, xudo xohlasa aka. Xo'p do'stlar, задний мост larda ovoz yo'q ekan. Balon holatlari zavod o'zini bo'ladi do'stlar, lekin yangi ekan, yurmagan, mashalloh. Oh, orqada тонировка lari bor. Eshik qismlari mana zavod holatida turibdi. Обшивка lari ham. Puli tashlab leloni qilib qo'ygan, uzun заводчик holida. Пробег i 115 ming пробег da ekan do'stlar. Iye, uzun qattiq ketib qoldi. Orqa salonlar do'stlar mana. Eshiklar yaxshi yana. Mana pol qismlari ham holati ideal holatda ekan do'stlar. Aka, narxi nechi pul? 700 deyapmiz, tushib beramiz aka. 4700 kam bor a? Hop, nomeri bu gen chiqadimi? Generalni bormi buni? Оформлен, generalni Afa? Срок tugab qoldi. Hop, оформить bo'lsa 4700 dan tushamizmi aka? Tushamiz aka. Variant qilamizmi? 2,5 3 ming puli borga? Yo'q, naqdga bo'lsa kelishamiz. Chunki оформлен. Xo'p, naqdga. Barter bormi aka? Matizgami, Prosto Damasgami? Yo'q, pulga faqat. Faqat naqd. Telefon raqam 93lik 93lik 671 671 88 94. 88 94 a? Hop aka, sog' bo'ling. Katta rahmat.